Aynı dakikalarda poytaxtımızda xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovining respublika bosqichi bo'lib o'tyapti. Muxbirimiz Azizbek Qodirov jarayonlar haqida jonli efirda xabar berishga shay, marhamat. Xorijiy tillarni o'rgatish bo'yicha eng yaxshi maktab ko'rik-tanlovining respublika bosqichi ayni qizg'in pallaga keldi. Mana hozir ichkarida o'quvchilar testlarni topshirish jarayonida qatnashyapti. Aytishimiz mumkinki, ko'rik-tanlovning shahar tuman bosqichlarida 8 mingdan ziyod maktabdan 40 mingdan ziyod o'quvchi qatnashdi va bugun ular orasidan eng saralangan 70 nafar o'quvchi test topshirish jarayonlarida qatnashyapti va biz ushbu jarayonlar haqida mutaxassisdan javob olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday o'tyapti jarayonlar? Tuman shahar bosqichlari qanday o'tdi? Endi bugungi tanlovda respublikamizni keng miqyosda o'tkazilgan tanlovning yakunlari bo'yicha 14 ta hududdan kelgan eng sara jamoalarning ishtirokini ko'ryapmiz. Albatta, bularni bu yerga yetib kelishi oson bo'lmadi. 8 mingdan ortiq maktablar, 40 mingdan ortiq o'quvchilar ishtirok etgan tuman bosqichidan bosqich saralanib kelgan o'quvchilarni ko'rishimiz mumkin. Albatta, ular juda hayajonda. Mana hozir ustozlarini, o'quvchilarini ko'ryapmiz. Barcha g'olib bo'lishga harakat qilishmoqda. Chunki g'olib bo'lgan maktabga juda katta bir sovrin qo'yilgan. Undan tashqari har bitta g'olib bo'lgan o'quvchilarimiz xalqaro darajada tanlanadigan sertifikatga ega bo'lishlari imkoniyati yaratilmoqda. Rahmat katta. Va aytishimiz mumkinki, ushbu bugun o'tkazilayotgan testlar lingva skill testi bo'lib, bu jahon standartlariga javob beradi va respublikamizga bu testlar aynan bu yil kirib keldi. Sajaraka, bu test haqida ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum. Albatta, to'g'ri aytdingiz. Bu testlarimiz o'sha sun'iy intellekt tomonidan baholanadigan, ya'ni o'sha Buyuk Britaniyaning eng oldi tashkiloti, ya'ni Cambridge Assessment English tashkilotining testlari hisoblanadi. Bu testlarimiz o'sha onlayn tarzda olinib, o'sha bolajonlarimizni 4 ta ko'nikmasini inson omilisiz tez muddatda ko'rib chiqish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Albatta, bu testlarni o'sha onlayn kuzatuvda Buyuk Britaniyadan jonli efirda o'tkazib berishyapti birgalikda. Mana test jarayonlari bugun juda ham shaffof tarzda tashkil etilgan va onlayn translyatsiya qilib borilyapti. O'quvchilarni qo'llab-quvvatlash uchun, kuzatish uchun kelgan ota-onalar, o'qituvchilar ularni jonli efir orqali kuzatish imkoniga ega bo'lishyapti. Qanday o'tayapti jarayonlar? Assalomu alaykum. Men Surxondaryo viloyati Denov tumani 17-chi ixtisoslashtirish maktab jamoasi o'quvchilar bilan qatnashmoqdamiz ushbu tanlovning respublika bosqichiga. Juda ham qizg'in va shaffof o'tyapti. Biz chunki mana jonli efirda kuzatib boryapmiz hammasini. O'quvchilarimiz va ustozlar, butun hamma o'quvchilar hayajonda, chunki birinchi marta o'tkazilyapti bu tanlov respublika bo'yicha umuman olganda. Azizbek Qodirov Telemos shaklida bizga eng so'nggi ma'lumotlarni yetkazdi.